Hozir tush surishni o'rgataman. Birinchidan, tush ochgandan keyin mana bunaqa qilishni to'xtating. Tushni mana bunaqa qilib qo'zg'asangiz, yaxshiroq qo'zg'aladi. Ikkinchidan, mana bunaqa qilib ortiqchalarni olishni to'xtating. Shundoq ham kiprigingizda tush ortiqchasini qoldirmaslikni o'rgataman. Tushingiz ko'zingizni hamma joyiga tegib ketmasligi uchun birozgina pastga qarang va kipriklaringiz ideal bo'yalishi uchun oldin kistchkani mana bunaqa qilib zigzag qilib yurg'izib chiqing. Ana undan keyin ildizga qo'yib yaxshilab taring. Ortiqchalari o'zi chiqib ketadi. Agar ko'zlaringiz uzunchoqroq bo'lib ko'rinishni xohlasanglar, kipriklarni yonga qarab taraymiz. Agar yumaloq bo'lib turishni xohlasanglar, kipriklarni to'g'riga qarab taraymiz. Nima uchun? Oldin kipriklarni zigzag qilib bo'yaymiz. Birinchidan, tushni quyuq joyi kipriklar ildiziga to'g'ri keladi va kipriklaringiz juda ham quyuq ko'rinishga boshlaydi. Qaranglar. Ikkinchidan, quyuq qismi pastda turadi va kiprigingizni maksimal darajada formasini yuqoriga ko'tarib ushlab beradi. Uchinchidan esa avval zigzag qilib tarab olganingizdan keyin to'g'riga qarab tarasangiz, kiprikdagi ortiqcha tushlar o'zi chiqib ketadi va kipriklaringizni ildizi quyuqroq, uchiga qarab ingichka bo'lib tugaydi. Bo'yab tugallangan kipriklar effekti bo'ladi. Ya'ni kipriklaringizni uchi boshdan oxirigacha bir xil qalinlikda emas, balki ildizi qalinroq, uchi ingichkaroq bo'lib ko'rinadi. Ishoning, bu juda ham chiroyli ko'rinadi. Agar shunaqa bo'yasanglar, kun davomida kipriginglar qayrilib turadi va hattoki eng ingichka, eng kalta kipriklar ham shunaqa bo'ladi. Qaranglar, mana kiprigim qanaqa kam, qanaqa ingichka. Bu men ko'rinmaydi bo'yamasam. Ha, aytgancha, men juda ham yaxshi ko'raman, bilasizlar-a? Nildan El Clasico. Eng kalta, eng ko'rimsiz kiprikligi ham ideal ob'em beradi. Videoni saqlab, kipriklari katta dugonalaringizga yuborib qo'yinglar.